Ana Yunus aleyhissalatu vesselam bir kemaga mindilar, kemada o'zi odam ko'p edi. Keyin haligindek bo'ron turib qoldi. Ular keyin Qur'on tashlashdi. Yunus aleyhissalomga tushdi Qur'on 3 martalab. Yunus aleyhissalatu vesselam qavmini da'vat qildilar, da'vat qildilar, hech quloq solmadi. Allohdan izn bo'lmay turib shahardan chiqib ketib olganlar. Xuddi hojasidan qochgan qulga o'xshab qolganlarda endi go'yo. Hojaning xizmatidan izinsiz demak, chiqqan kishi bo'lib qolganlar. O'sha vaqtni tushunchasi bo'yicha quldan qochgan, ya'ni qul hojadan qochgan qul kemada bo'lsa shamol bo'ladi degan tushuncha bor edi. Kim o'sha? Ichimizda qul yo'q-ku. Qur'a tashlasa Yunus alayhisalomga tushaverdi. Oxir 3-chidan keyin Yunus alayhisalomni o'zi yaxshi odam deb bilsa ham, endi iloji yo'q deb bu kishini dengizga tashlashdi. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. U kishini keyin katta nahang baliq yutib oldi. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ اگر یونس بالقنین قارنه ده تسبیح ایت اوچولاردن بولمگنده تسبیح ایت مگنده لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُ قیامت کشه شو بالقنین قارنه خب کتر دو انا اوکشه تسبیح ایت لا اله الا انت سبحانك اینی کنت من الظالمین تسبیح لارن ایت و الله اوکشه گه نجات بیردم U kishi qirg'oqqa chiqqanda baliqni qornida bir necha kun bo'lgan ku, jism nihoyatda zaiflashib qolgan ekan. Shunda u kishi va ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. U kishiga yonidan bir o'simlik, daraxt undirib chiqarildi. O'shani yeb u kishi o'ziga kelgan ekanlar. Ba'zilar shu o'simlik oshqovoq bo'lgan deb qo'yadi. Biroq anjir bo'lgan deydi, va hokazo. Lekin Qur'oni Karimda ochiq aytilmagan. Va arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. U kishini Yunus aleyhissalatu vesselam 100 ming yoki undan ortiq odamga payg'ambar bo'lib borgan ekanlar. Ya'ni u kishining qavmi katta qavm bo'lgan ekan. U vaqtlarda aholisida 100 ming odam katta aholi bo'lgan. Fa amanu haligi Yunus aleyhissalatu vesselamning da'vatlaridan ular hammasi iymon keltirgan. U kishi balaning qornidan chiqqan-ku, chiqib tavba qilgan. Ey Alloh, men sendan izn so'ramasdan chiqib ketib xato qildim deb tavba qildilar, tasbih aytdilar. Alloh u kishiga najot berdi. U kishi xizmatda davom etib, yana borib da'vat qilganlar. Borsa Yunus alayhissalom, borsa qavm Yunus alayhissalomdan keyin azobga ro'para bo'lgan ekan. Allohning azobi ularga kelib turgan ekan. Ular ey Yunus to'g'ri aytgan ekan, Yunusga xo'p desak bo'lardi ekan deb turgan paytki Yunus alayhissalom qaytib kelganlar. Keyin o'sha hammasi iymon keltirgan keyin. Shuning uchun Yunus surasida ham aytib o'tdik, Yunus alayhissalomning qavmi boshqa qavmlardan farqli ravishda azobni ko'rsatilib, iymon keltirgandan keyin azobi qaytarib, azob qaytarilgan va keyin bir muddat ular yashagan, hayot kechirgan qavm hisoblanadi. Odatda payg'ambarlarning ogohlantiruvidan keyin azob kelsa qaytmagan. Azob kelgan bir yo'li ularni halok qilgan. Lekin Yunus alayhissalomning qavmiga Alloh istisno qilgan ekan. O'zining hikmati bilan o'sha vaqt ularning sharoiti shuni taqozo qilgan balki. Yunus alayhissalom chiqib ketishiga azob kelib qoldi. Ey Yunus to'g'ri aytgan ekan, endi chatoq oldi, Yunus bo'lsa yaxshi bo'lardi deb tursa Yunus alayhissalom qaytib keldilar. Keyin ular hammasi iymon keltirishdi. O'sha 100 mingdan ortiq odam hammasi Yunus alayhissalomga ergashib iymon keltirgan.